eshitishimizcha, taksi chilik faoliyati bilan yakka tartibli tadbirkorlar shug'ullanishiga ruxsat berildi. Unda qanday qulayliklar mavjud? Hammamizga ma'lumki, uch kunga, demak, ilgari taksi faoliyati bilan jismoniy shaxslar shug'ullanishlari uchun ular aynan biron bir uyushmaga a'zo bo'lishlari va o'zlariga tegishli bo'lgan shaxsiy avtotransport vositalarini tegishli rangga bo'yashlari talab etilardi. Lekin bu tartibga o'zgartirish kiritildi. Aynan O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2021 yil 7 maydagi avtomobil transportida yo'lovchi tashish faoliyatini tartibga solishni yanada soddalashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroriga asosan yakka tartibli tadbirkor sifatida 2021 yil 15 maydan boshlab taksichilik faoliyati bilan shug'ullanishga ruxsat etildi. Bunda jismoniy shaxslar yengil avtotransport vositalarida yo'lovchilarni tashish faoliyati bilan yakka tartibli tadbirkor sifatida davlat ro'yxatidan o'tib shug'ullanishlari mumkin. Shu bilan birga mazkur faoliyat bilan shug'ullanuvchi jismoniy shaxslar yo'lovchilarni yengil avtotransport vositalarida tashish faoliyatini litsenziya varaqasi asosida amalga oshiradi. Endilikda yakka tartibli tadbirkor sifatida taksichilik faoliyati bilan shug'ullanuvchi jismoniy shaxslar boshqaruvidagi avtotransport vositalari sariq rangga bo'yalmasdan, boya aytib o'tganimdek, ilgari sariq rangga bo'yash majburiy edi. Faqatgina avtotransport vositasining tepasiga o'sha hammamizga tanish bo'lgan taksi tanish belgisini o'rnatgan holda aholiga pullik avtotransport xizmatini ko'rsatishlari mumkin. Keyingi savol ushbu savolning mantiqiy davomi desak bo'ladi. Demak, taksichilik faoliyati bilan shug'ullanuvchi yakka tartibli tadbirkorlar faoliyatidan olgan daromadi bo'yicha qancha miqdorda soliq to'laydi? Mazkur faoliyat bilan shug'ullanuvchi yakka tartibli tadbirkorlar respublika hududida, demak, O'zbekiston Respublikasi hududida faoliyatini amalga oshirishlari uchun u faoliyatni respublikamizning qaysi hududida amalga oshirishidan qat'iy nazar 2021 yil uchun har oylik 150 000 so'm miqdorida qat'iy belgilangan miqdorda soliq va belgilangan miqdordagi ijtimoiy soliqni to'laydilar. Shuningdek, berilgan litsenziya varaqasi bo'yicha 1 yilga 245 000 so'm miqdorida davlat boji undiriladi. Bunda 2021 yil, agar 1 sentyabrgacha yakka tartibli tadbirkor sifatida davlat ro'yxatidan o'tganlar uchun davlat boji undirilmaydi. Bu ham o'sha taksichilik faoliyati bilan shug'ullanmoqchi bo'lgan tadbirkorlik fuqarolarimiz uchun yana bir imkoniyat desak bo'ladi. O'zingizni qiziqtirgan mavzudagi yangilik va intervyularni o'tkazib yubormaslik uchun Kunuzning Telegram kanalini kuzatib boring.